toprar bo'lib o'tdi. Jasur Hasanov Sudyonaning asosiy futbolchisi, jamoa sardori, mavsumda 2 gol urdi, yetakchi. Bugun ham Toshkentga jamoadoshlar bilan yaxshi niyatda kelgan Ivan Boshkovich boshchiligida Sudyona birinchi g'alabasi yangi chorlov bo'ldi va jamoasi bilan birgalikda Damfni hujum ortida ko'rishimiz mumkin. Birinchi marta emas, oldingi bahsda Erlan Nurjanov zaxira hakami Serranga nisbatan qoida buzildi. Bu vaziyatda Istat Xalil Bunyodkorda ishlaganda bu chiroyli gaplarni mana zarba berib yubordi, VAR ko'rib chiqishi mumkin. 4-chi raqamda Doston Tursunov Paxtakor vakili raqib bilan biroz tortishni va sariq kartochka. Yo'q, qizil do'stlar, qizilga aylandi. Paxtakorni Doston Tursunov juda qiyin vaziyatga tashlab chiqib ketyapti. Nimaga sariq dedim? Hakam o'nchayiga qizil kartochka solgan ekan. Mana shu joyda zarba jarohat olgan bo'lishi mumkin. Mana shu epizodni ko'ramiz. Ha, yuzlari bilan to'qnashib ketdi. Ustozi ko'proq o'yin emas, maydonda jang, kurash ko'rdik deb ta'kidladi. Istat Xalilovga nisbatan Cheran qoida buzdi va Cheranni hakam bilan mana shunday tortishi masalan menga yoqmaydi. Hozir gaplashib ol. Juda bir xunuk ko'rinar ekan. Shu hakamni sal qo'rsa juda yaqin bordi-da. Urib yuboradigandek tutib o'zini gapirish futbolchi. Demak, standart Hasanov zarba joli devor qaytardi. Yana zarba va hozir Sug'diyonadan ogohlantiruvchi qo'ng'iroq chalindi. Salimov mana shu yigit Paxtakor tarbiyalanuvchisi. Lokomotivda ham to'p surgan. Hozir Alisher darvoza tomon to'xtatmasdan zarba berdi. Top darvozani tenglashtirib oldi. Hozir ham yaxshi hujum. Mana. Istat Xalilov tushurmasdan zarba berdi. Osiyo chempionatida o'ynagan Sobir Xo'jayev yoshlar o'rtasida. Adashmasam, lekin mundialda o'ynamagan. Abbos to'pni ichkariga, Hojakbar aldab o'tdi, kirib bordi, zarba berdi. Darvozabon qutqardi. Himoyachi desangiz hozir adashgan bo'lasiz. Ha, u himoyachi lekin hujumchi rolida paydo bo'ldi. Hujumchilar tushunarli endi ko'p edi. Varianti u tomonga tepkanda gol bo'lish ehtimoli katta edi. Lekin u darvozabonni chalg'itib yaqinroq burchakka zarba berdi. Ulgur Dmitrovich yuqoridan to'p yetkazildi. Paxtakor hujumda. Hoppa! Mana sizga o'yin. Epizodlarni tashkil etguncha harakatlar sust bo'lishi mumkin, lekin Paxtakorning shovqini hozir Sug'diyona futbolchilarini eson omon o'tib olishdi. Sherlarni hamlasidan mana bu zarbani darvozabon qaytardi. Keyingisida boruv mana bu vaziyatda Cheran endi hozir baribir Paxtakorni Azbek Turg'unboyev himoyaga qaytgan. Hamroliyev o'rtaga o'tib, Dostonni o'rniga o'tib, Turg'unboyev orqaga himoyaga qaytdi. Majburiy tarzda maydonda Satski joylashuvlarini o'tib o'tgan jihatlar uzatmani qarang. Bog'lamlar zo'r. Sobir Xo'jayev markazga to'pni uzatdi. Ulgurmadi Doston. Hujumchi rolida harakat qildi hamdan. Va Sug'diyonada ham bog'lamlar yaxshi ishlayapti. Sug'diyonaga to'p o'tsa, ular harakatida ham ketma-ketga aytsam bo'ladi. Hozir esa yaxshi vaziyat, Fayzul zarba. Gol! Abbos Fayzullayev. Raqib darvozasini ishg'ol etdi. Sherlar 33-chi daqiqada gol urib bo'lib qolib ham jamoa o'zini ko'rsata olyapti. Fayzullayev bitta pas bilan to'pni Sardorga Sobir Xo'jayevga qaytarib berdi. U esa yana Abbosning o'ziga qaytardi. 14-chi raqam esa kuchli zarb bilan to'pni darvozaga kiritib yuboryapti. Qo'llarini yonidan o'tib ketdi-yu bu Mitrovichni. Bu golda darvozabonni qamayibi bor biroz. Nargi burchakka tepadi deb o'ylab qoldi. Bir klass boshqachadi. Mana shu joyda Alijonov to'pni uzatdi. Doston. Dostona. Doston tarafga bo'linib oldi. Muxlislar, jizzaxlik muxlislar qanaqa penalti deyishyapti. Mana ko'ring yana bir marta, men ham xulosamni mustahkamlab olay. Cheran Harsta Mitrovich
Kerran zarba verdi, gol urdu. 2-0. Mana. Bu Kerran'ın 6. golü. Nasum Day. Taxtakor'ning 13. golü. Diğerli yarımını çırt. Alisher Salimov boshqa jamoalarda himoyada o'ynagan bo'lishi mumkin, lekin yarim himoyada to'p surayapti. Bosh bilan kiritilgan gol ko'rmadik-da, boshqa hamma narsa ko'rdik-da. Navbatdagi sariq endi Paxtakor vakiliga. Aziz Turg'unboyev ogohlantirildi. Orifga nisbatan qo'yildi uzunda. Ustidagi 15 daqiqa davomida futbolchilarga aytiladigan gaplar haqida bosh qotirilayotgan paytda bizga ko'rsatildi. Oqtatayinchi, men markaziy yarim himoyachilar. Hozir Sudyonaning hujumi kuzatamiz. Hasanov zarba nomi ketdi. Forniga tushgan futbolchi tayanch zonasida ishtirok etadi endi. Mana shu qarorini olqishlagan bo'lardim. Sabablar juda ko'p. Birinchidan raqobat his etadi. Hozir gol urdi Sug'diyona va hisob qisqardi. Markazni ko'rsatyapti hakam, lekin bayrog'ini ko'tardi yon hakam. Hakam var bo'lgani uchun oxirigacha kutdi. Shuning uchun ham mana bu yaqqol ofsayd holati ekan. Sherlar, hakam ko'targan ekan. Lekin bosh hakam davom ettirib Sug'diyona o'yinga qaytib olish mumkin. Mana shu epizoddan unumli foydalansa masofa uzoq emas. Hasanov zarba berdi. Tepdi darvozaga, noaniq ketdi. Hasquvchi esa unga ishonch bildirishda davom etyapti. Bugun mana to'liq unga ishonyapti. Standartlar nima? Dinamo Kiyevda qator yillar yetakchi bo'lib o'ynadi va egalar maqomida menimcha o'zbek futbolida katta nom qoldirgan mutaxassis, ajoyib futbolchi va Satskix afsona bo'la olgan hujum sifatida milliy terma jamoada. Kerak bo'lsa Vohani o'sha Navoiyga ham, lekin Buxoroga ham. Hozir Aziz Turg'unboyev qahramonlikni yiqitdi. Variantlar bor Sudyonada hujum qilish uchun va yaxshi kirib borilyapti. Jarimada uchasi markaziga to'p yetkazib berildi. Urmadi hozir. Zaymovich yaxshi tarzda to'pni yetkazib bergandi. Mana. Hoppa. Hoji Akbar. Kerran. Kovakovich bilan to'qnashuv, urib yubordi. Ogohlantirildi Dragan Kerran. Mana boyagi zarbasi Sardorni. Sardorlar keyinchalik o'sha qo'shni mamlakatlar ligalari hamkorlikda Markaziy Osiyo mintaqasi Chempionlar Ligasi nomini olib ham yetakchilarni qatnashtirish ham mumkin. Hozir esa Sherlar 3-chi golga yaqin keldi. Zarif nasab safida g'alaba golini urgandi. Balki shuning uchun uni Paxtakor murabbiylari o'shanda zo'r o'yinchi deya klubga taklif etdi. Navbahorda 12, endi Paxtakorda ham 12 ochko. Deyarli hujumda Sug'diyona zarba, gol! Hisob qisqardi. Hozir xatoga yo'l qo'ydi. Darvozabon ham biroz oldinlab ketdi. Mana shu joyida yuqoriga qarab to'pni tepdi. Zaymovich darvozabonning ustidan o'tib, darvoza to'siniga tegib sapchidi-da to'p mana shu holatda. Legionerlar hozir bir o'yinni yutdi. Oxirida gol o'tkazib yubordi 95. daqiqada, lekin 10 kishi bo'lib deyarli 6-chi daqiqada Tursun qizil olgandi. Maksim Shatskix jamoasi mana bu Ivan Boshkovich boshqarayotgan